Boshqatdan gapiramiz, bachalar, boshqatdan. Bo'ldi, boshqatdan gapiringlar. Boshqatdan gapiringlar. Dada, bir miltig'ingiz ko'rsating yana bitta. Mana, mana, mana. Mana. Mana sizlarga nima oldim? Asallarim mana. Mana. Öyle, mana. O'zingiz ham gapirayotganingiz videoga chiqaman. Ha, mana. Mana. Wow, meniki. Mana. Meniki bu. Bu Sulaymonniki, mana Sultonniki. Ha, Buni Sultonmurod. Ha, Sultonmurodniki. Ha, Bobur Bobur akamniki. Shohniki. Ha, Bobur akamniki. Mana Bobur akamniki. Mana. Ko'rdingmi? Mana. Uchovimizniki ham bir xilmi? To'rtovniki ham to'rt xil. To'rtovniki to'rt xil. Ha, lekin yer o'g'i o'chirsak yo'qolib qolmaymi? O'g'ini rangi ikki xil. Sizlar ikkovlang Sulaymonga bitta sari, Sultonga bitta yashil. Ikkovlanikini o'g'i almashmaydi. Tushundingmi? Mana rangi bor. Sultonmurodniki sari, Bobur akasiniki yashil. Mana qarang, bizaga to'rtta oldi Bobo akam, to'rtta Mana oldi. pistolet oldim. Mana. Mana pistolet oldim. Mana. Voy, Planshetdan ham zo'r. Planshetdan ham zo'r. Pistolet oldim mana. Ha, zo'r qilibsizlar ana. Mana, mana. Pistolet oldim. Ana zo'r qilibsan. Ana. Onlarimga pistolet oldim mana. Unda Chiqadi, ukam. o'ynalaydi, o'datma. Mayli. Cho'la mana men tasvirga tamam. Ayvonga gaplashinglar, men ayvonga. Hozir buvamni oldiga olib. Cho'la mana bu yoqqa ketkazib beradi. Jim o'tir. Ha, bu yoqqa. Ya, boshqa turda odam qila bormanglar. Ila. Ketkazib beradi. Nima gap Sulaymon donim? Hozir buvamni oldiga boraman. Mana o'zi toy nazur aka. Voy, nima dada? Qaysi? Pepsi narsasimi? Hali Pepsi turibdi-ku dumaloq idishi. Ha, Pepsiga sous solingan olam Pepsiga. Qara yana, qara yana nima oldim sizlarga? Qara mana. Mana nima olib qo'yibman sizlarga? Mana nimalar olib qo'yibman? Olib boraman sizlarga. Ko'rdinglarmi? Mana nima mana shu? Mana u vafli, mana u limonad. Hammani olib boraman. Sizlarga hammani olib boraman. Siz samolyot bilan uchib kelasizmi? Yo'q, vertolyot bilan boraman oğlum. Nima bilan? Vertolyot bilan. Vertolyot nima u? Shu samolyot bunday uchadigani bor-ku, uchib bunday ko'tarilib ketadigan vertolyot. Buvamga qalpoq oldingizmi? Buvamga qalpoq oldingizmi? Buvamga pul, soqqa, dollar buvamga. Ha. Va dadam. Dadam. Dada, bu pistolet ko'rsat. Qotib qoldi, qotib qoldi. Mana, mana buvamga pistolet. Mana. Mana, mana, mana. Mana pistolet oldim. Mana. Pistoletimiz mana bu. Ha, bo'la ana shunday qilib qo'yib qo'y. Pasaytir, sal ko'tar, ko'rinmayapti. Sal ko'tar. Tikka qilib qo'y, tikkaroqqa, tikkaroq. Tikkaroqqa, tikkaroq. Hop. Ochinglar. Hozir qilib. Yerga qo'y, yerga eshik oldida, yerga qo'y. Ha, qochdi, qoch. Yerga Qoch. Ha, mana ekan. Bo'ladi, ko'rinyapti. Abdul Vohidjon. O'yna. Bor, dolar. Mana bularga pistolet oldim, buvasi hammani otadi endi mana. Nima bu? Pistolet dumaloq. Birinchi marta ushlashim. Birinchi marta ushlashimiz uni. Shu kungi pistolet yo'qolib ketdimi, oğlum, turibdi. Yo'q, turibdi, o'g'i yo'qolgan lekin. Ikkita pistoletlang bo'ladimi? Uchtami? Avtomat ham bor. Ikkita bo'ladi. Voy donimdan, mashalloh, donimdan. Pulni jo'natdim, dada. Ha, Pul jo'natdim, pulni. Jo'natibdi. nechta? Yettita jo'natdim. O'sha yettita jo'natdim. Yettita jo'natdim. Uchtasi Elbekniki, to'rttasi bizaki. Yettita muncha muncha. Nechta? Yettita. Indamay tur. Yettita, uchtasi Elbekniki, to'rttasi bizaki. Birodar qolsin. Ha, Au, au. Birovdan oldingmi? Yo, birovdan olganim yo'q. 500 edi. To'rttasini sizga jo'natdim. 100 dollarga shibinni pulini berdim. Oyoq kiyimni pulini to'ladim. O'zimga ozroqgina pul qoldi. Yomi nechov? To'rtta. Ha, ana o'zida to'rtta kelgan bankka. Общий yettita, uchtasini Elbeklarga berasiz. Ha. Nimaga? O'zingiz zo'rmisiz? Nima jotibsiz? Charchadim, bozor borib keldim, bitta hali taxta yiqdim nariyoqqa. Ha, jotingda kun issiq bo'lsa nima qilasiz ishlar? Ay, bitta ishlar ko'p-da o'g'lim. Ha, ish bo'lsa qachon ish tugagan? Shuncha yildan beri tugama, endi tugayma. Ro'za oyi yotib turing. Ro'za oyida qiynalmay. Elbek salom aytyapti. Salomat bo'lsin Elbek boyam. Elbeknikini uyda berib qo'ysinmi yo tursinmi shu yerda? Elbek berib qo'ysinmi, tursinmi deyapti. Ha, uyga artib qo'ying qani, keladi pochcham, kelanma ko'radi-da. Mayli. Hammasini beravering va omad. Qani donlarim meni? Tolada o'ynab yur. Ertaga bozor kuni, ma ertaga hashar qilayotgan-ku, o'zingiz legirapkasini qilasizda, dada, ko'rsatib, birato'la aytdim. 7ta 8ta anavi qilayotgan-ku, bachcha kelayotgan, shunga общий bitta bir kunda toshib taylasin. Zaparjiyanga o'zing o'rmonni anavisini olib berasan. Tekisligini dedim. Ko'p taylab yana ustini olib yotmayiq dedim. Ha, iya. Kesa uchoni bir quvib kelasan, o'zi ikki kunda quvib ketadi o'g'lim. Bular bekor yuribdi. Bugun kelayinmi dedi Zafarga, yo'q, erta kelgin dedim, chalankangni olib. Ha. Bachalar yozib ko'rsatib turasizda, yana uni ustini olib yotmaymiz-da. Iya, salgina bosilib turadi 10 kun, 15 kungacha hali. Iya. Husan tog'a, Asi tog'a bitta kobli topib ketdi. Bitta ikkita olibdi. Bitta ya 24 deydi, bu tog'a 22-yil ekan deydi. Ha, yaxshi. U Kobilni bor emasmidi ularni? O'zini nomiga o'ziga bitta olib kelgan, bitta Damas olib keldi, ikkovini ham bekib kreditga. Ha, yangi olib kelganda pachka. Iya, birovga yangi Damas ustida buni minilgan ekan dedi, Husan tog'a 24 dedi, bu tog'a 22-yil ekan dedi. Ha, yangi turgan bo'lganda, ha, omadini bersin, yaxshi qildi. 776 nomer qo'yib bor bunga ham. Erta bilan bozor borayotgandim, birov Ilyos pochchangnikidek rangi, Shavkat tog'aniki. Bab quloq qarasam, Asi tog'a. U Asi tog'a bor emasmidi, mana Kobilda? Ha, Nexia sotuvdi, Nexia'ni Cobaltni yurdi o'ziniki. Ha, yaxshi, yaxshi. Zo'r bo'pti. Damazni nechi pulga olibdi, yangimi? 135 ga aylanibdi, 30gami, 135gami. Damazmi? Nimaga? Iya. Ha, anavda bo'lib to'laydi uni. Ha, oyiga qanchadan to'laymish? Ha, omadini bersin, bossin gaziga.